Bugun man полный shop qizib olib kelganman. Sumkam, oyoq kiyimim, рубашка m, kombezonim, hammasi shopdan, qizlarjonlar. Ko'rsanglar bo'ladi. Shunaqa chiroyli комбинезончик olganman, джинсовка li. Bu yoq taraflari cho'ntakli, orqasida ham cho'ntak qismlari bor. Maza qilib kiyishli рубашка mni ham shu yerdan olganman. Прям нежный и необычный. Fasoni juda ham chiroyli. Men endi fasoni ichimda qolib ketganda, rosa chiroyli, qizlarjonlar. Ham materiali aynan hozirgi emasda, ham ortiqcha рисунка larsiz. Скромный turadi mana. Darvoqe, кроссовка mni ham shopdan olganman. Undan keyin mana kombinezonimni har xil stildagi variantlari bor. Bunaqasi bor. Kilot deysizlarmi, boyfriend stilda bo'lsin deysizlarmi, homiladorlarga ham bor variant, hammaga bor. Narxlari 180 ming so'mdan.